Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan Xudo xohlasa inshaalloh Turtle Soup modeliga kirish qismini ko'rib chiqamiz. Xudo xohlasa bu modelni boshlashdan oldin sizlarga qisqacha bu model to'g'risida info berib ketmoqchiman. Bu modelni o'rganishdan oldin biz oldin o'rgangan keraksiz bo'lgan bilimlardan voz kechishimiz kerak. Bu misol uchun klassika, SNR yoki Supplement bo'ladimi? Balobattar strategiya modellarni просто miyamizdan delete qilib yuborishimiz kerak. Clear your mind from the pattern trading concepts deydi Ramel. Ya'ni biz bu modelni o'rganayotgan paytda keraksiz bilimlar bizni chalg'itib qo'yishi mumkin. Shu sababli biz bu keraksiz bilimlardan voz kechishimiz kerak. Sababi Turtle Soup modeli bozordagi o'zi modellar orasida eng qiyin hisoblanadi. Turtle Soup model bu boshqacha qanaqadir model emas, bu trade ICT konseptlari asosida yaratilgan model hisoblanadi. Agarda bu videoni sizda chiqib qolgan bo'lsa, prosta sizga maslahat berardim. YouTube'da ICT Michael'ning o'zini darslarini ko'rishingizni. Agarda inglizchada sal muammo bo'ladigan bo'lsa, Shehroz akani va One Pip SL YouTube kanalidan bemalol kirib ICT darslarini ko'rishingiz mumkin. Xo'p, Turtle Soupni ICT konseptlar ichidan yaratilgan model dedik. Endi Xudo xohlasa bu modelga sekin asta kirishni boshlaymiz. Xo'p, Turtle Soup nima? Turtle Soup qanday model? Turtle Soup bu false breakout hamda false breakdown, ya'ni narx har doim asl harakatini boshlashdan oldin, expansion harakatini boshlashdan oldin o'zini oldinga likvidni yechish kerak. Ya'ni o'zini oldinga qanaqadir liquidity pullarni yechib, keyin asl harakatini bajarish kerak. Aynan bizda shu Turtle Soup bo'ladi. Ya'ni narx o'zini asosiy harakatini boshlashdan oldin qanaqadir buy stop yoki sell stoplarni yechgandan keyingina asosiy harakatga borishni aytiladi. O'zidan oldinga qanaqadir lowni buzadi. Misol uchun harakat bullish bo'lganda o'zidan oldinga lowni sweep qiladi. Ya'ni nimaga? MSS deb o'ylaydi hamma o'sha joyda. Lekin bozor aslida bullish bo'ladi. Xo'p, 90% treyderlar bozorda pul yo'qotadi. 90% treyderlarga qarshi fikrlashingiz kerak agarda siz Turtle Soup modelida trade qilsangiz. Boshida bu qiyindek ko'rinadi. Ko'z o'rgangandan keyin esa asosda siz bu modelda masterlik qilishni boshlaysiz. Xo'p, demak, rasmda ko'rib turganingizdek bu bearish Turtle Soup, ya'ni o'zidan oldingi likvidlarni yechib, ma'lum bir vaqtda, ma'lum bir key levelga yetgandan keyin specific time, ya'ni muhim vaqtda narx o'zining asosiy harakatini boshlagan. Ya'ni time and price ga ko'ra bu harakat boshlandi. Siz ko'p stop loss olasiz, sababi siz ma'lum bir vaqtda trade qilmaysiz. Ya'ni manipulation fazida bo'lib qolgan vaqtda siz trade qilasiz. Ya'ni siz misol uchun liquidity qildi, liquidni yechgandan keyin sweep bo'lgandan keyin torna Turtle Soup deysiz. Kichkina timerga o'tib olib. Misol uchun. Lekin narx hali key levelga kelmagan bo'ladi va vaqt ham unga to'g'ri kelmaydi. Undan keyin esa siz stop loss olasiz, asl harakat boshlandi o'sha paytda. Ya'ni sweep bo'ladi, key levelga tegadi, narx vaqt o'sha vaqtga to'g'ri keladi, time and price ga umuman hammasi chotki bo'ladi va asosiy expansion harakat boshlanadi. Siz esa shu joyda to'g'ri harakat qilib qo'ygan bo'lasiz, ya'ni manipulationda trade qilgan bo'lib qolasiz. Xo'p. Bundan keyingi bo'ladigan ko'rsatadigan har bir chartdagi haqiqiy misollarim o'zimning trade'larimdan, o'zimning analizlarimdan bo'ladi. Har birida o'zim trade qilganman. Xo'p, mana bu bizada bearish Turtle Soup, ya'ni narx o'zidan oldingi likvidni yechgandan keyin ma'lum bir vaqtda, ma'lum bir key levelda bizga asosiy harakatini ko'rsatgan, ya'ni MSS bergan, buy stopni yechgan,
hamda asosiy harakatni boshlagan. Yana bitta misol, narx buy stopni yechgan, key levelga tekkan, o'shandan keyin esa asosiy range lowga qarab expansion harakatini boshlagan. Xo'p. Bu holatda ham ko'rib turganingizdek narx key levelga tekkan, o'zidan oldingi likvidlarni yechgan, liquidity poollarni yechgandan keyin bizga asosiy harakatni ko'rsatgan. Xo'p. Yana bir marta bu ham bullish o'tib, narx o'zidan oldingi sell stopni yechgan hamda ma'lum bir vaqtda bizga entry bergan. Model 1 bergan, undan keyin expansion harakat boshlangan. Time bu yerda juda katta rol o'ynaydi. Ya'ni Romeo aytadi, time is important factor than price. Ya'ni time har doim price dan ko'ra kerakliroq. Narxdan ko'ra kerakliroq bu vaqt. Xo'p. Bu misolda ham narx o'zidan oldingi sell stopni yechgan hamda asl harakatni boshlagan. Ya'ni hamma 90% traderlar MSS dan keyin sell qilayotgan paytda narx sell stopni yechgandan keyin market makerlar long pozitsiyaga kirishgan. O'shandan keyin ko'rib turishlari mumkin, asosiy long harakat boshlanib ketgan. Xo'p, demak, bizda total soup modelini o'rganayotgan paytda asosiy qoidalar bor. Bulardan birinchisi buy in low, sell in high. Ya'ni biz range high yechilgandan keyin bearish ideya qilamiz hamda range low yechilgandan keyin bullish ideya qilamiz. Biz hech qachon narx o'rtada turgan paytda trade qilmaymiz. Market profilni tushuning. Marketni asosiy harakatni tushunishimiz kerak. Ya'ni marketda nima bo'lyapti? Asosiy marketda qanday harakatlar bo'lyapti? Qanaqa key levellar respect qilinyapti? Qaysi likvidatsiyaga narx bormoqchi? Shularni aniqlashtirib olganimizdan keyin bu modelni tushunishimiz, ishlatishimiz yanada yaxshiroq bo'ladi. Hamda bu model bizga shu market profilni tushunganimizdan keyin yaxshi ishlab beradi. Uchinchisi bo'lsa, turli entry modellarini master qiling. Ya'ni total soup bo'lgandan keyin har bitta key level support qilinadi, ya'ni hurmat qilinadi. Misol uchun fair value gap bo'ladimi, model 1 bo'ladimi, farqi yo'q. Model 1 haqida keyinroq gaplashamiz. Agarda CRT ishlayotganlar bo'lsa, model 1 to'g'risida juda ko'p narsani bilishadi. Chunki CRTda Romeo buni ishlatadi. Yana bitta narsa bor. Narx har doim bullish qachonki narx o'zidan oldingi katta time frame'dagi key levelga bo'lguncha. Narx har doim bearish qachonki narx undan oldingi katta time frame'dagi key levelga yetguncha. Misol uchun narx bearish bo'lgan paytda toki katta time frame'dagi qanaqadir PDRga borguncha har doim har bitta bearishga sabab bo'ladigan key levellar hurmat qilinadi va bearishgacha bo'lgan key levellar hurmat qilinib, respect qilinib ma'lum bir PDRgacha yetib keladi. To'rtinchisi, har doim katta market strukturasini kuzating. Nimaga? Sabab kichkina time frame'da siz misol uchun M5 yoki M15 da o'tirib hech qachon siz marketni asosiy harakatini ko'ra olmaysiz. Sababi siz weeklyni yoki monthlyni yoki dailyda nima bo'layotganini tushunmaysiz. Hech qachon mana bu total soup, mana bu haqiqiy false breakout, false breakdown, haqiqiy MSS yokida sell stop yechildi, buy stop yechildi deb ayta olmaysiz. Sabab siz katta time frame'ni analiz qilmagansiz. Yana bir marta aytaman, katta time frame'da har doim kuzatish kerak, hamda analiz qilish kerak. Chunki katta time frame bizga hamma narsani aytib turadi. Qayerda key level bor, qayerda likvidatsiya bor, liquidity pool bor, hammasini katta time frame bizga ko'rsatib beradi. Romeo'ni chat room'dagi bolalar bor, ya'ni o'sha
Chef Room'dagi bolalar Romeoni yaqin shogirdlari, o'zi dars beradi ularga. Bitta joyda ishlashadi. Twitterda kuzatsanglar bo'ladi. Auni City или Vittorio Rosi degan shogirdlari bor Romeoni. Aynan o'sha bolalarni kuzatayotgan paytimda ular aytishadi, har doim katta time frame kichik time framelardan ko'ra important, ya'ni muhimroq. Nimaga? Chunki katta time frameda hammasi aniq ko'rinadi, hammasi tiniq ko'rinadi. O'shanda har doim to'tuluv va boshqa modellar zo'r ishlayveradi. Faqatgina katta time frameni tushunib analiz qilib ishlash kerak. Xo'p, 6-si adashman, 5-si ekan. 5-si riskni effektiv boshqaring. Ya'ni misol uchun siz agarda 80% win rate'ga ega modelni o'rganayotgan bo'lsangiz, ya'ni ishlayotgan bo'lsangiz, agarda sizda riskni har bitta treytga bir xil risk qilmasangiz yoki har bitta treytda nima desam ekan, misol uchun mana to'rtlusuv bo'ldi, bitta treytda 5%, bitta treytda 1% treyt qilsangiz, bu juda katta xato bo'ladi. Ya'ni o'xshamay qolishligi mumkin o'sha paytda. Siz modelga ishonasiz, model 80% win rate bor, ammo 20% narsa bo'lib qolgan paytda siz 5% riskingizga to'g'ri kelib qolsa, undan keyin sizni kalangizga shunaqa xayollar keladi. Misol uchun, bu model ishlamas ekan, bu model menga emas ekan, shunaqa narsalar keladi. Lekin Romeo aytadi, stay loyal to your model. Ya'ni shunaqa edi menimcha, asal esimdan chiqdi. Modelingga nisbatan har doim sodiq bo'l. Ya'ni nima bo'lishidan qat'iy nazar, 10 ta stop loss yesangiz ham undan keyin ham baribir siz modelingizga sodiq qolishingiz kerak. Chunki sizda backtest bor, sizda aniq hamma narsa datalar bor. Shuning uchun aytmoqchi bo'lgan narsam, har doim riskingizni bir xil ushlang. Har bitta treytga bir xil risk qiling. Emotsional mindsetingizni to'g'rilang. O'shandan keyin sizni backtestlaringiz, sizni datalaringiz Xudo xohlasa sizga yordam beradi. Keyingi epizodlarda timelar haqida va yetarlicha ko'proq ma'lumotlar to'g'risida gaplashib o'tamiz, Xudo xohlasa. To'g'risi bu darslikni chiqarish sal qiyin bo'lyapti menga, sababi bu juda qiyin modellardan biri hisoblanadi. Oldin ham aytganimdek, 90% treyderlar boshqacha o'ylayotgan paytda siz umuman boshqacha mindsetda treyt qilasiz. Boshida sizga qiyin bo'ladi, ammo keyin tushunasiz sizni o'ylayotganingiz to'g'riligini. Chunki MSSdan keyin ular har doim boshqacha yoki ularning patronlariga nisbatan boshqacha o'ylashadi. To'tlusuv modellarga 10%, 20% teskari mindsetda qaraydi. Marketda 80% odamlar, 90% odamlar pul yo'qotadi. 10%largina foyda qiladi. Ular ham market makerlarning harakatini tushunib trade qiladiganlar market makerlar. Ya'ni biz har doim o'sha 10% ni ichiga kirishga harakat qilishimiz kerak. Xo'p, yana bir marta aytaman, bu modelni tushuntirish, o'rgatish sal qiyinlik qilishi mumkin menga. Sababi men ingliz tilida o'rganganman modelni. Agarda xato kamchiliklarim bo'lsa, uzr so'rayman. Hammaga rahmat. Keyingi epizodda ko'rishguncha.